Yürek yürekimden sağındım sizne, Resulullah sizne kurgim kelyapti. Siz ham sağındingizmi? Aytingchi bizne, Resulullah sizne kuchkim kelyapti. Siz ham sog'indingizmi? Aytingchi bizni, Rasululloh sizni quchkim kelyapti. Hayot yo'llaringiz barchaga ibrat, har bir so'zingizda bordir nasihat. Sizni sog'inganim ayni haqiqat, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Sizni sog'inganim ayni haqiqat, Rasululloh sizni quchkim kelyapti. Namozda nima deb duo qilasiz hammay? Nima so'raysiz? Nima deb duo qilasiz bo'lishamiz? Umriga? Siz bilanmi yo o'zlarimi? Hammamiz. Gunohdan qaytolmay zoru sarsonman, gohida mu'minu goho yomonman. Sizsiz ne qilarim bilmay hayronman, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Sizsiz ne qilarim bilmay hayronman, Rasululloh sizni quchkim kelyapti. Umardek adolat qilolmasam ham, Alidek ilmni tutolmasam ham, Mus'abdek Qur'onni o'qolmasam ham, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Rasululloh sizni quchkim kelyapti. Do'stlarim ham bugun xiyonat qilar, dunyo tashvishlari ustimga qo'nar. Dushmanim tinmayin ustimdan kular, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Rasululloh sizni quchkim kelyapti. Do'stlarimni ko'rdim, dushmanimni ham, sokinlik berolmas bir on bo'lsa ham, yagona o'tinchim bir bor bo'lsa ham, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Rasululloh sizni kuchkim kelyapti. Bu dunyo o'tkinchi, tugar bir kuni, olis samolarga uchkim kelyapti. Yurak yuragimdan sog'indim sizni, Rasululloh sizni ko'rgim kelyapti. Rasululloh sizni kuchkim kelyapti. Allohdan bir narsani so'raysiz, Alloh taolo yer yuzi sababchisini yuboradi. Ya'ni sizni xursand qiladigan insonni yuborishi mumkin, to'g'rimi? Nimani Allohdan so'ragan bo'lasiz? Men faqat Allohdan so'rayman. Eslaganda aytib salovat topar
خلابت محشر میدان در سرف شفاعت رسول الله سزنه کرگم کلیبت رسول الله سزنه کچکم کلیبت یورک یورکم دن سغندم سزنه Rasulullah sizni ko'rgim kelyapti Rasulullah sizni quchgim kelyapti Allohumma salli va sallim va barik alayhi